Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 12-noyabr 2022-yil. Xudo xolasa reysimiz chiqib ketadi hozir. Yana 1 soatdan keyin. Aziz vatandoshlar, bemalol mana shu ekrandagi nomerlarga bog'lanishlaringiz mumkin. Mana avtobusda o'zingiz sasqanalarni ko'rsataman. Avtobusimiz Tobiz sastanasi mana shu televizorlari bor. Julia, choy ichishlaring uchun. Iam pokazu. Hozatxonamiz ham mavjud mana, hozatxonalarimiz. Aziz vatandoshlar, bemalol ekrandagi nomerlarga bog'lanishlaringiz mumkin. Televizorlarimiz. Ko'pchilik o'zingiz ko'rinmaysiz, nima o'zingiz ko'rsatmaysiz? Avtobusda o'tirmam, avtobusda. Men o'zim shu bo'laman, Ruslanman. Qo'yliqdami?